Assalomu alaykum hammaga, hurmatli kuzatuvchilar, obunachilar, aka-uka, opa-singillar. Bugun 1-noyabr, oyning 1-chi kuni, haftaning ham 1-chi kuni. Ertalabdan telefon qilib, nima bo'ldi, noyabr chiqdimi? Qaysi chestolarga bo'ladi ekan? Propiskam tugayapti, patentim tugayapti, kvartira pulim falonchilargacha ham kelishilgan. Xullas, hamma o'zini tashvishi bilan ovora bo'lib, SMS'larni yozishibdi. Hozir endi mana Volgograd vokzaliga keldik. Bugun xudo xolasa harakat qilamiz. Bugun chiqish kerak aslida. Bugun chiqmasa ertaga ertalab deganlarida. Xullas, kuzatib borasizlar. Bundan tashqari hozir obeddan keyin xudo xolasa Volsk vokzaliga borib, 1-noyabrga mana bilet poyezd ketadiganga Volsk stansiyasidan jo'natib qo'yamiz. Ruslan akaga alohida salom. Ruslan aka bir krupni kadriga chiqib, bir o'zim bir gapiraman deyapti-da, yuragida o'tib borladan ekan. Xudo xolasa chiroyli videolarni Volsk vokzaldan bugun kechqurun kutib qolasizlar. Xudo xolasa hozir esa vokzalga kirib harakat qilib ko'ramiz. Qani mana shu Volgograd vokzalida bir grafik yo yangiliklar bormi yo'qmi shu narsani ko'rib bilib sizlarning ehtimollaringizga havola qilaman do'stlar. Eng muhimi bitta narsani aytib o'taman sizlarga. Qo'ng'iroqchani bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Har doim aytyapman, chunki ko'pchilik o'tgan oktyabr oyini poyezdlariga ham ulgurmay qoldi. Biletlar chiqdi, kech ko'rib qoldim, tugab qoldi. O'zlaringiz xabarlaringiz bor, biletlar o'tgan safar 4 soatda tugab qoldi. Shuning uchun men sizlarga qo'ng'iroqcha bosishni men qayta-qayta aytaman, prosta sizlarning foydalaringiz uchun aytyapman, chunki bilet chiqishi bilan men sizlarga aytaman. O'zim vokzalga kelmasdan turib, yo'l-yo'lakay o'sha yo'lda turgan paytimda aytaman, do'stlar, biletlar chiqdi, palon-palonchilarga. Keyin aytaman, biletlar sotuvda chiqdi. Vokzalga kelinglar deyman, yo'm yugurib vokzalga kelib olaverasizlar. Bu biletlarni nafaqat Volgograd vokzaldan yo Vodiskidan, Xorossiyani xohlagan temir yo'l vokzalini kassalaridan xarid qilishlaringiz mumkin. Hech qanaqa muammo yo'q. Sami glavni muhimi ulgurishingiz kerak bo'ladi do'stlar. Eng muhim narsa shu, chunki olib sotadigan odamlar baribir bor oramizda, ko'rib turibsizlar. Bo'lmasam bu 4 soatda 4-5% bilet tugashi, u nerealni narsa. Shuning uchun sizlarga tavsiya qilganim shu, qo'ng'iroqchani bosasizlar, video chiqishi bilan sizlarga kelib olishga harakat qilinglar, qo'llaringizdan kelsa shu ishdan chiqib olishga ulgurib bilsalaringizda. Xo'sh, yana so'rashyapti, boshqa shaharlardan ham poyezd bo'ladimi deb. Yo'q, hozircha boshqa shaharlardan poyezdda bo'lishi hech qanaqa ma'lumot yo'q. Daje mana oxirgi sentyabr oyida Samarani poyezdlari ham atmen bo'ldi, oktyabr oyida ham atmen bo'ldi. Volskiyga ko'chirildi. Bu vokzal Volskiy, Volgograd shahri O'zbekistonga yaqin bo'lganligi tufayli bu yerdan ketish ozgina qulayroq ham poyezd, chunki O'zbekistondan bo'sh keladi, odamlarni olib kelmaydi. Shu sababli yaqinroq yerdan, yaqinroq masofadan qo'yib olib ketishyapti. Volgogradga ko'plab shaharlardan to'g'ridan-to'g'ri avtobuslar bor. Moskvadan to'g'ri Volskiy poyezd stansiyasigacha avtobuslar bor. Dog'iston, Kavkaz, Ufa, Kazan, Yekaterinburg, Orenburg, Novosibirsk, xohlagan shaharlaringizdan shu paytgacha kelib yurganlarni kutib olib, kuzatib qo'yapman do'stlar. Kelib mana shu yerdan poyezdga men ketishlaringiz mumkin. Ba'zi birovlar aytyapti, 11 ming poyezd bileti nimaga bunaqa qimmat, samolyot 8 ming, 7 ming, 9 ming, 10 ming bo'lyapti deyishyapti. To'g'ri tushunasizlar, bu yerda Volgogradda juda ham Astraxanda, Rostovda qishloq xo'jaligida ishlaydigan odamlar ko'p. Xotin-qizlar, o'g'il bolalar, erkaklar juda ham ko'p. Bu yerdan to'g'ridan-to'g'ri samolyot yo'q, poyezdda ketishadi. I plus tomoni bu poyezdni mana shu Qoraqalpog'istonda, Xorazmda, Buxoroda, Navoiy, Samarqandda yashaydiganlarga bu poyezd shu Qoraqalpog'istondan kirganda shu Qo'ng'irot, Nukus, To'rtko'l, Miskin, Buxoro, Navoiy, Samarqandlarga to'xtab o'tadi. Shu joylarda, shu aytib o'tilgan stansiyalarda tushib qolishlaringiz mumkin. Shuning uchun buni qulaylik tarafini aytyapman do'stlar. Biletni olganda ham faqat Toshkentga deb olinadi. Ko'pchilik vokzallarga borib, misol uchun Volskiy Urganch, Volskiy Nukus, Volskiy Buxoro yoki Volskiy To'rtko'l deb olmoqchiman deyishyapti. Buni olishda umuman imkon yo'q. Bu charter reys bo'lganligi sababli faqatgina Volskiy Toshkent deb olinadi. Puli ham xuddi shunday bir xil bo'ladi. Xohlagan stansiyasingizdan tushishingizdan qat'iy nazar bir xil pul to'lanadi do'stlar. Endi bu ham baribir katta yordam, mana shu O'zbekiston temir yo'llari elchixona tomonidan baribir poyezd qo'yilib turgani ham do'stlar. Xudo xolasa poyezdlar yana ko'payish ehtimoli bor, o'ylaymizki o'zgarishlar bo'lmaydi. Jadvallar chiqishi kerak. Intizorlik bilan mana o'zim ham hozir mana vokzalda kutib turibman. Chiqishi bilan sizlarga chotki qilib ma'lumotlarni yetkazaman, bilet pul hammasini, nechinchi soatda, nechida ketishlarini.
juda ham ko'pchilik hozir qiziqyapti, so'rayapti savollarga. Mana u 1-noyabr 28-oktyabrdan 7-noyabrgacha karantin boshlandi. Karantinda QR kodsiz, ya'ni o'zlaringiz bilasiz, o'sha shtrix kodsiz kirgizmaydi vokzallarga, avtobuslarga deyshapti. Hozircha vokzallarda unaqa voqea bo'lgani yo'q, unaqa shart qo'yilgani yo'q. Endi Xudo xohlasa, agar yangilik bo'lib qolsa sizlarga aytaman. Koronavirus degan narsani yana qayta-qayta so'rashyapti. Test topshirib o'tirmanglar, yana ortiqcha rasxod qilib 2000-3000 ga. Buni O'zbekistondan o'zlari olishadi, chegaradan 1000 rubl 1200 rubl to'lab ketaverasizlar do'stlar. Sumkalar masalasi, shu 36 kg o'zingiz bilan polojni. 36 kilodan oshgandan keyin chek olib ketishlaringiz mumkin bo'ladi. Shu kilosi o'lchanmaydi. Просто bitta sumka bo'lsa bitta, ikkita sumka bo'lsa ikkitaga chek olib poyizga minib ketaversalaringiz bo'laveradi do'stlar. Xo'sh, yana nima savollaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiraverasizlar. Telefon raqamlarimni opisaniyada qoldiryapman. Faqat to'g'ridan to'g'ri telefon qilib yo WhatsAppdan telefon qilmanglar. Imkon boricha ovozni xabar qoldiraveringlar vaqti-vaqti bilan. Sizlarga o'zim javobini beraveraman. Kommentariyada yozib qoldirganlarni ham hammasiga javob beramiz, xudo xolasa. Men bir o'zim ishlayman, shuning uchun hamma bilan bir vaqtda telefon orqali to'g'ridan to'g'ri muloqot qilishga imkoniyat bo'lmaydi. Shuning uchun xabar qoldiringlar deymanda. Xullas kalom. Yaxshi yangiliklarni mana shu Volga Migrant kanalidan kutib qolasizlar. Hozir endi vokzalga kirib, bilib chiqishga harakat qilaman sizlar bilan. Endi nima deydi? Moskvadan keladiganlar, to'g'ri mana shu boshqa shaharlardan keladiganlar poyezd bilan kelsalaringiz, faqatgina Volgograd vokzalida bilet olasizlar. Volskiy deb bilet olmaysizlar. Ko'pchilik so'rayapti, Volskiy deb bilet so'rayapmiz o'zimizning shahrimizdan, lekin bu yerda hozir Volskiy bilet yo'q ekan deydi. Shuning uchun Volgogradga deb bilet olasizlar boshqa shahardan keladiganlar. Ikki kelganlaringizda mana shu yerdan u tomondan chiqib tushib poyezddan mana shu eshikdan chiqib kirib kelaverasizlar. Mana odamlar turgan eshikdan. Buni olib kelasizlar-da mana. Bu yoqlarda taksilar o'zi kutib turadi. Bu yerda stoyankasi bor. Kelishib mana shu yerda taksilar bor, mana ruslar bor, o'zimizning o'zbeklar ham bor. Xohlasangiz gaplashib qo'yib o'zim taksilarni zakaz qilib qo'yamiz. O'zlari mana bu yerdan tashqaridan kutib olib turib Volsk vokzalini shu stansiyasigacha, poyezd vokzalini o'zigacha olib borib qo'yishadi. Hech qanaqa xudo xolasa muammo problem bo'lmaydi. Boshqa shaharlardan keladiganlar Volskiy boshqa shahar deb o'ylashyapti. Bu 20 km, 22 km masofa Volgograddan Volskiy stansiyasigacha. Bu ikkinchi shahar, Volga daryoning boshqa tomoni. Просто bu yerda 1 soatdan sal ko'proq vaqt ketib qolishi mumkin. Sababi polni mana shaharni ichidan ketiladi. Shu shaharni ichidan ketganligi hisobiga svetoforlar ko'p. Endi o'zlaringiz bilasiz shaharni ichida. Shuning uchun svetoforlar ko'pligi sababli shu 20 kilometrni ham 1 soatdan ko'proq vaqt mobaynida bosib o'tishga to'g'ri keladi, do'stlar. Xo'sh, detski biletlarni ham aytib o'taman mayli sizlar uchun. Detski biletlar 5 yoshdan kichkina bo'lganlarga olinmaydi. O'zi bilan biriktirilgan shu kim doverenniz bilan bo'lsa, agar o'sha odamga biletiga qo'shib yoziladi. 5 yoshdan katta bo'lganlarga esa yarim bilet narxi, ya'ni misol uchun 11 ming 12 ming bo'lsa, shu 5.5 6 7 8 10 ming har xil atrofida bo'ladi, do'stlar. Xullas kalom do'stlar, yaxshi yangiliklarni shu mani kanalimda, Volga Migrant kanalida ko'rib borasizlar. Poyezd haqida grafik chiqishi bilan xudo xolasa xabarni beraman. Bemorlar ko'pchilik samolyotga ucha olmayman deyishyapti ham. Shu o'rinda hozir mana SMS'lar keldi. Chunki aerofobiyami bir nima degan, endi ko'pchilik bilmaydi bu narsani. Shunaqa kasallik bor, deydi, davleniyasi borlar bor. Bu aerofobiya qanaqadir qo'rqoqlikmi, bu qo'rqish kasalligi ekan. Ular samolyotga ucha olmas ekan. Shular uchun poyezdga qo'yilish qulay bo'lib qolyapti. Shu poyezd orqali ham ular ketishlari mumkin bo'ladi, do'stlar. Davleniyasi borlar, yoshi kattalar bor, yoshi kichkinalar bor. Даже o'sha yoshlarda ham hozir davleniya kasalligi ko'payotganligi sababli poyezdga ketishga majbur bo'lishyapti, do'stlar. Xullas kalom, do'stlar, shu hozir ichkariga kirib sizlarga bilishga harakat qilaman. Ma'lumotlar bo'lsa sizlarga aytib o'taman. Xo'sh, hozir mana ichkariga kirib ham so'rab chiqdik. Xudo xolasa, endi hali bugun kechqurun yo ertaga bo'lishi kerak deb turishibdi. Bu yerda ham spravishniklarda. Afsuski, shunaqa hozircha toshni yo'q. Hali endi tong otdi. Soat hali millarimiz endi 9 bo'ldi. Hozir mana vaqtim bo'yicha Volgogradda 9, Moskovskiy vaqt bilan bir xil yuriydi.
Endi turamiz, xudo xolasa balkim shu poyezdni jo'natayotgan paytda, kechqurun bugun kechqurun noyabrda hali birinchi o'sha noyabr oyining birinchi poyezdi ketadi, o'sha paytda balkim yaxshi yangilik bo'lib qolar. Shu bilan birga ham videoni qilib kuzatib qo'yib, shu o'rinda videoni o'rtasida sizlarga jadvalni ham aytib o'taman. Xudo xohlasa yaxshi niyat qilib turibmiz. O'zim ham intizorlik bilan kutib turibman. Sabr qilasizlar do'stlar. Xudo xohlasa yangiliklarda grafiklar, jadvallar chiqishi bilan sizlarni e'tiborlaringizga havola qilaman do'stlar. O'zingiz ehtiyot qilasizlar. Vorsk vokzalida ko'rishamiz xudo xohlasa bugun kechqurun.